73-yil mashina, 53 yil, Fayzobod ГАИ. Bu yoqdan olgan, bizga bergan ma'lumotiga 50 yildan oshgan mashinalarni o't qo'yish tartibi. Bu degani o'tkazolmaysizlar. Qanaqaki, faqatgina родной holatida bo'lishi kerak ekan. Hamma narsa родной. Краска родной. Salon ko'rinishi родной. 06 торпедка, 06 rul, boshqa balo battar, umuman asl antikvariat bo'lsa o'tkaza olasizlar. Boshqachasiga даже краска si, suv sepadigan бачок lari ham rozi emasman. Hech kimni haqqini yemasangiz, nimaga qo'rqasiz? Boshqalar qo'rqsin, davlat pulini yeyotganlar qo'rqsin. Misol uchun, xalq pulini yeyotganlar qo'rqinish qilsa, nimaga biz qo'rqamiz? Peshona ter, halol pul kimdirni oyligiga, kimdirni bir yillik puliga keladimi? Bizga Xudo berdi.